Assalomu alaykum, hurmatli videoblogimiz obunachilari. Bugun davlat xaridlari haqida so'z yuritamiz. Kuni kecha davlat xaridlari to'g'risidagi qonun qabul qilindi. Qonun davlat xaridlari ochiqligini va shaffofligini ta'minlaydi. Davlat byudjeti va davlat ulushiga ega bo'lgan korxonalar mablag'laridan samarali foydalanishga imkon yaratadi. Qonun qabul qilinishidan oldin mazkur soha 30 dan ortiq qonun hujjatlari bilan tartibga solingan. Bunda davlat xaridlarining yaxlı tizimi mavjud bo'lmagan. Buning natijasida huquqiy kolliziyalar vujudga kelgan. Ko'p bosqichli kelishishlar va takrorlovchi tartib-taomillar korrupsiyaga sharoit yaratgan va ko'p vaqt yo'qotishga sabab bo'lgan. Tanlov savdolari o'rnatilgan mezonlarga javob beradigan tovar, ishlar, xizmatlarning barcha turlariga tatbiq etiladigan bo'ldi. Ilgari tanlov savdolarini o'tkazish mexanizmi faqat kapital qurish sohasida amal qilar edi. Tender tanlovlar uchun so'm limitlar o'rnatildi. Bunda limitlar byudjet buyurtmachilari uchun eng kam oylik ish haqining 6000 baravaridan yuqori. Korporativ buyurtmachilar uchun eng kam oylik ish haqining 25000 baravaridan yuqori miqdorda belgilandi. Ilgari tender savdolari 100000 AQSh dollaridan yuqori bo'lgan summaga o'tkazilgan. Avvallari davlat xaridlarini nazorat qilish masalasi tartibga solinmagan. Nizo va kelishmovchiliklar faqat elektron savdolar bo'yicha maxsus komissiya tomonidan ko'rib chiqilgan. Endilikda davlat xaridlari sohasidagi shikoyatlarni ko'rib chiqish bo'yicha tuzilayotgan komissiyaning faoliyati xaridlarning barcha turlariga tatbiq etiladi. Qonunni realizatsiya qilish sog'lom raqobat muhitini yanada rivojlantirishga, davlat sektorini optimal muddatlarda tovarlar bilan samarali va oqilona ta'minlashga, xalqaro reytinglarda O'zbekiston ko'rsatkichlarini yaxshilashga xizmat qiladi. Ushbu qonunning matni bilan lex.uz saytida tanishishingiz mumkin. Keyingi videoblogimizda uchrashguncha